Do'stlar, tashxisimiz to'g'ri kelibdi. Mashinamizning suvi qaynab ketyapti turganda, ba'zi ustalar shunaqa prokladkasi kuydi buni. Bu ochamizga to'xtanglar dedim. Ikimiz yo'q keladi. To'xtang deb bir ko'ramiz pompasini. Bu hozir bunda prokladka kuyish alomatlari yo'q bunda dedim. Shuni mashina pompasini. Qaranglar do'stlar. Setkasi vo'bshe qolmabdi umuman. Bu nimasi endi bu? Ko'ryapsizlarmi? Setka umuman yo'q bunda, parragi umuman yo'q bunda. Demak, o'sha aytdim-ku, tashxisimiz to'g'ri chiqibdi. Do'stlar, ko'ryapsizlarmi do'stlar, mana pompa umuman nol bo'lib qolgan. Bunda aniq suv qaynayaptimi bunda? Sirkulyatsiya bo'lmaydimi bunda? Sirkulyatsiya nol вообще bunda bo'lmaydi. Shuni hisobiga suvimiz qaynab ketadi. Be'tibor bo'lsa agar, nimani galaktikamiz kuyishiga olib kelishi mumkin. Do'stlar, mana bunaqa bo'ladi. Yangi pompa ko'ryapsizlarmi parragini? Narigi pompamizda umuman mana shu parrak bo'lmagan, sirkulyatsiya umuman bo'lmaydi shunda. Ozgina ham bo'lmasdan suvimiz qaynab ketadi va mana shu yerdan chiqaveradi suv qaynab. Xulosa o'zlayman do'stlar, endi nima bor, naql boru, ko'rinish aldamchi bo'ladi deydi-yu. O'sha ba'zi ustalar shuni ko'rib tuton, shunaqa prokladkamiz kuygan, buni ochamiz degan ekan. Bu biz ashaddiy klientimizga o'zimizga olib keldi. Biz va buni prokladkani kuygan yo'q deb chiqarib berdik. Tashxisimiz 100% o'zini oqladi. Mana hozirgisi, mana yangisi. Qalay do'stlar, ko'ryapsizlarmi? Ma'lumot qiziq bo'lgan bo'lsa, videoga like bosib qo'yamiz, ha? Do'stlar, videoga like bosib qo'yamiz, ha? Qanaqangi savollar va fikrlar bo'lsa, bemalol kommentariy yozinglar. Biz hamma kommentni o'qiymiz. Imkon boricha hamma savollarga javob berishga harakat qilamiz, do'stlar. Kanalda qoling, siz bilgan va bilmagan ma'lumotlar va yaxshi videolar hali oldinda. Sog' bo'linglar.